Xo'p, akalar, video sumkani ko'chadan boshlayapmiz. Hali bozor ko'rmabdi avtomashinamiz. Va endi buni yili nechi ekan endi aka buni? 2004 aka buni. 2004. Xo'p, yurgani qanaqa bo'ldi endi? Yurganini aka bilmayman, ko'rib ham bera olamiz uni qiziqqan. Kraskalari Kraskalari aka tagi oq o'zi, sariqa Ha, sepilgan. Sariqa sepilgan. Tayyor mana shu tirikchilik qilaman degan odam o'zimiz taksi qilib yurgan mashina, dehqonchilik aka. Aha. Kaltalarichi aka? Kaltaklari aka, kaltaklarini to'g'risi bilmayman Mana aka. balon to'g'risini. holati. Balon oladigan bo'lib qolibdi aka. Balonni, balonni bir seri almashtirib moslab oladi o'ziga aka. Salonlar yaxshi holatda. Ichki salonlar akalarni. Bu vizitkangizni ham olib qo'yasiz aka. Aha. Mana akalar, bizni kanalimiz mana. Bek bek Qulfiyda, hozir ochib Aha. qo'yaman aka. Mana ortidan ko'rinishlar akalar. Mana. Qiziquvchilar bo'lsa arzonroq berib yuboraman deyapti avtomashinamizni. Gazlari bor buni? Aka, gazimiz propanimiz bor, propan yuribmiz aka. Propanmi? Aha. Aha. Maytpon, kolonka hamma yo'q ketaveradi ichida aka. Oldini ham ochib qo'yasizmi? Texnik holat qanaqa endi? Ochiq. Texnik holatda o'zimiz kira qilib yuribmiz, taksi qilib yuribmiz aka, yaxshi Aha, xudo xohlasa. Расходlari, motor Motorlari joyida aka, расходi yo'q. расходi yo'q. Ходовойлari. Ходовойлар aka yengil qaratib qo'yganmiz. Aha. Ko'ngli bo'lmasa qaratib oladi, bo'lmasa aka endi binolar. Bo'ldi. Tirikchilik qilib yuribmiz u. Aha. Qancha so'rayapmiz endi bunga? Aka, naqqa bo'lsa 1800 dan o'tib beramiz aka. 1800 dan o'tib Ha, beramiz. 1800 dan o'tib beramiz. Aha. Banki bor tayyor, uzib olaman 8,5 million banki qolgan aka. 8,5 million. Necha oy to'laydi uni? Hozir где-то bir oktyabrga borib tugaydi aka. Oktyabrga borib. 1,5 million, 1 million 482 ming so'm to'laydi mana shu aka, to'lay olsa. Ha, 1 million 482. Aha. Pasayadi bir xildan. Pasayadi. Pasayadi. 1 million 100 mingdan 1 million 80 mingdan tugaydi aka. Aha. Oktyabrgacha. Уже hammasi уже penalar to'lanib bo'ldi-da. Zo'r holatga kelib qoldi Ha, kreditga. Endi qancha o'zimiz yopib oladigan bo'lsak qanchaga berasiz? O'zinglar yopib, o'zi yopib olaman deydigan bo'lsa aka telefon qilishaveradi, kelishamiz aka, shu 1000 atrofida bersa bo'ladi aka. Ha, 1000 dollar atrofida. 1000 dollar bersin aka, 1000 dollar shu krayniy summasi shu. Aha. Bo'laveradi. Xo'p, qayerda endi mashinamiz aka? Mashina emas, Bog'shamoldik. Bog'shamoldik, ha? Любой dokumenti ketadi xudo xohlasa aka. Aha, dokumenti muammo yo'q. Xo'p, telefon nomerini aytib o'tamiz. 90lik Aha. 768 Aha. 00 21. Ushbu raqamlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar mana akalar. Qiziquvchilar bo'lsa mana 1000 dollarga mashina. Telefon qilaverasizlar akalar. Opa akalar, mana bozor ichkariga kirdik. Ikkinchi avtomobilimiz. Hozir ma'lumotlarni so'raymiz. Aka, endi buni yili nechi endi? 2004 yil. 2004. Yurgani qanaqa? Yurgani endi 500 ming hisob ag'i bag'i. Aha, kraskasichi aka. Kraskasi kuygan, kuyganiga sepilgan. Aha. Kaltagi yo'q aka? Yo'q, kaltak udari yo'q, oldilar butun. Yo'q, balon holatlari ham yaxshi. Balon Oldini ham to'rtta baloni yaxshi. Aha. Motor расходi yo'q. Ochib ko'rasizmi? Ходовойлari qilingan. Aha. Chexol poligi yangi, akkumulyatori yangi. Mana akalar. Yuvilmagan oldi. Sizlar tirikchilik o'zinglardan aka. Ya biz ham olganmiz, Olgansizlar, sotyapmiz. Ha. Metanmi aka bu? Metan 18, metan. Aha. Ichki salonlarini ko'rib o'tamiz. Ha, ichki salonlari ham yangi. Mana akalar. 2004. 2,5 mingdan o'tib beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu. 200 dollar berasiz, qolganini tarsi beraverasiz. Mana akalar. Eng ortidan ko'rinishlari. Metani ham 18. 2018 mi? Aha. Eng o'ng tarafdan ko'rinishlari. Bunga endi qancha so'rayapmiz endi? 2,5 mingdan o'tib beramiz. 2,5 dan o'tib beramiz. Sovrasi bo'ldimi? Bermaganimiz? Bermaganimiz aka, sovrasi Ha, bo'ldimi? sodasi bo'lyapti. Qancha yaqinroq qilib aytib qo'ysak, qancha 21 21 ga berilmadi. beriladi. Aha. Ozmoz bilan kelishamiz. Ozmoz bilan bitadi. Variant, bank, barterlar. Ya, o'tkazdirib olsa qutulamiz. Ha, nomiga o'tkazib oldik. Ha, o'tkazib olsa qutulamiz. Aha. Bo'laveradi. O'zi 95 nimaniki-da bu? Ha. Nukus shahar. Nukusmi? Dokumentda muammosi. yo'q. Muammosi yo'q. Aha. 200 dollar beradi, qolganini tarsi beraveradi. Bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeri aka? 93lik Aha, 245 aha. 97 22. Ushbu nomerlarga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar mana aka. Xo'p, akalar, navbatdagi avtomashinamiz yili nechi ekan endi bu? 2009 aka. 2009 yurganichi? 281 ming. 281 ming. Kraskalari? Kraska kapotda bor, nari krilada bor aka. Aha. Kaltagi yo'q buni? Yo'q, xudo xohlasa aka. Texnik holatlari qanaqa endi? Halo aka, расход yo'q umuman. Texnik holatlari yaxshi. Metan gazlarimiz a? Metan gazlar aka. Balonlari yaxshi ekan a? Balonlari alohida. Ichki salonlari mana akalar. Orqa salonlari. Bunga qancha so'rayapmiz endi? Aka 2800 kami deyapmiz aka, kamini qilib beramiz aka. 2800 kami bor. Kami bor. Aha. Xo'p, bermaganimizchi? Demaganimiz aka 2300 bo'ldi. 2300, 2400 bo'lyapti. Ha. Aha. Kechki bozorda telefon qilsa beramizmi shu pulga? Xudo xohlasa aka, kelishib olsanglar beramiz. Variant bank barter yo'llarichi. O'zimiz mashina olamiz deganimiz uchun srochniy aynan. Ha, buni sotasizlar, mashina olasizlar. olamiz. Aha. Qayerdagi mashinamiz? Bu paytadagi aka. Uzbosgan Ha, paytodiki. Aha. Telefon nomer? Ha, 88 Aha. 472 Aha. 0005. Ushbu nomerga telefon qilsanglar yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Akalar, navbatdagi avtomashinamiz yili nechi ekan bundan endi? 2012. 2012 yurgani qanaqa bo'ldi? 500 mingmi? Qancha? 500 mingmi? 500 ming atrofi yurgan, ha? Ha. Xo'p. Kraskalari qanaqa endi aka? Kraskasi aka tekkizgan, u yer bu yerda bor. Aha, er bu yerda bor. Ha. Ya, o'p turmamiz. Chaka-chuka. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Xo'p, texnik holatlari-chi aka? Yaxshi aka. Rasxod yo'q, ha? Rasxod yo'q. Aha. Metan gazlari bor ekan. Bor aka. Balonlarni endi oladigan ekan. Balon almashish kerak. Ichki salonlar. Tiko'yimiz ham bor ekan akalar. 2002 yil Tiko rangi malol sotiladi. Hop, ortidan ko'rinishlari. To'liq navrozlar qilib qo'ygan kerak akalar. Ular 2012 O'zlari. Nexia birimiz bor ekan. 1200 dollarga. 1997 mashina avaringni. Kecha kecha o'lyapti mashina. O'ng tarafdan ko'rinishlari akalar. 2019 parkimiz bor ekan. Oldin 3000 dollar so'ralyapti, mashinani krediti bor. 2011 Maximiz bor ekan akalar. Bunga qancha so'rayapmiz endi aka? Arzonroq sotiladi. 3 ga berib yuboramiz aka. 3 ga berib yuboramiz. Savdosi bo'ldimi, bermaganisiz aka? 2,5 ga bermadim. 2,5 ga berilmadi. Variant bank barter Yo'q, naqd bo'lsa yaxshi. faqat naqd pulga sotamiz. Ha? Qayerdagi mashinamiz? Shu akamniki shaharda. Aha, akamniki. Xo'p, telefon nomer 98lik 98 361 Aha. 0027. Aha, ushbu nomerga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumotni olaverasizlar mana. Xo'p akalar, navbatdagi avtomashinamiz. Yili necha aka buni? 2014 yil. 2014. Xo'p, yurganichi aka? Yurgani 300 ga yaqin. 300 ga yaqin. Kraskalari? Kraskasi bitta detalda bor. Bitta detallar bor. Orqa eshigida. Aha. Pardoz qilinmadi lekin. Aha. Gazlari bor ekan, a? Gazlari bor, tepa pastlari led. Balonlar charmxon. Balonlarning sostoyaniyasi zo'r. Aha. Ходовой u yoq bu yoqda ishi yo'q. Saloniga kiradigan bo'lsak, Mana salon holatlari mana akalar. Evakor polik, Ichki holatlari. chexol kiydiradigan, Aha, monitori ham bor ekan. monitor, video registrator, Video- mejigar, stop star hamma narsasi bor. Tablolari ham qora turali terilgan. Aha. Texnik holatlari yaxshimi aka? Holati zo'r. Rasxod yo'q, a? Yo'q, rasxodi yo'q. Bitta mana eshikda kraska bor. Aha. Qolgan eshiklari bu ichiga o'tmagan, stoykalariga, unaqa shpaklovka, svarka tegmagan. Mhm. Bo'ldi. Qancha so'rayapmiz endi aka bunga? Endi bo'lishini aytaveraman-da. Ha, bu savdosi bo'ldimi, bo'lmadimi aka? Savdosi 3 tepasida. 3 tepasiga Bo'ldi. savdo bo'ldi. Ha? 3,5 ga beriladigan. Bo'ladigan 3,5. Beradiganimiz 3,5. Variant bank kvartirchi. Endi variant emas u, shu bir oy, 1,5 Ha. oy, 2 oygacha Ha, naqd pulga kelishib turib, shu pul kutib turaveraman. ha, bo'laveradi, bo'laveradi. Hali 1 2 ming, 3 mingni Ha, bersa yetmay qolgan. qolganiga Ha. kelishsa bo'ladi. Arjanasiga. Bo'laveradi aka. Telefon raqamimiz 93lik. Telefon raqami 93lik. 615 Aha. 9009. Aha. Ushbu nomerlarga telefon qilsanglar, yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar. Akalar, tirikchilikmi o'zinglardanmi? Yo'q, egasidan любой dokument chiqaradi, bizga Dokument. tekshirib. Aha. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar. Xo'p akalar, navbatdagi avtomashinamiz. Buni 2012 deyapsiz, a? 2012 aka. Kraskasini qayerda bor dedingiz? Kirilovda bor aka. Kirilovda bor, a? Shopir tarafda. Shopir tarafda bor. Aha. Qolgan joyida yo'q, a? Yo'q, qolgani toza aka. Yaxshi. Yurganchi aka buni? 294 ming. 294 ming. Texnik holatlari qanaqa aka? Motor Zo'r aka, xudo xolasa to'rtta balon yangi aka. balon holatlari mana. To'rtta yangi balon. Ichki salon. Ichki salonlari. Yo, ortidan ko'rinishlari akalar. Lay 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 lay. Xo'p. Ortidan ko'rinishlari mana akalar. Bunga qancha so'rayapmiz endi? Aka, yaqinroq qilib aytaymi? Ha, ha, yaqinroq qilib aytaverasiz. 3600 kami bor. 3600 kam bor. Bermaganimiz bormi aka? 32 bermadi aka. 32 ga beriladi. Variant bank barter yo'llari. Kelishaveramiz, telefon qilaversa imkoniyati bor. Andijon shahriki mashina. Andijon shahar. Telefon nomer? 90lik Aha, 625 aha. 20 22. Ushbu nomerga telefon qilib, yana ham batafsil ma'lumot olaverasizlar. Xo'p akalar. Navbatdagi avtomashinamiz. Yili nechi endi buni? 2008. 2008 a? Xo'p, nimasichi buni? Kraskalar aka. Krilo, kapot u orqa bokovinkasi. Krilo, kapot. Ichiga o'tmaganmi aka buni? Yo'q. Texnik holatlar Juda yengil bor. Aha. Balon holatlari. Gazlari bor. Holatlari. Ortidan ko'rinishlari. Mayli qo'ya olamizmi? Xo'p, aka bunga endi qancha so'rayapsiz? Bunga aka yaqin qilib aka 2300. 2300. Aha, bermaganimiz bo'ldimi? Savdosi bo'ldimi? 1900, 1950 berishdi. Berishyapti, berilmadi. To'ppa to'g'riga beramizmi? Qo'shiladi. 2000 tepasiga beramiz. 2000 tepasi. Variant bank barter 1000 puli bor bo'lsa, Andijon shahar bo'lsa variant qilib bera olamiz. o'zinglar bilan kelishsa bo'laveradi. Ha. Aha. Bank bank qilmaydi, o'zimiz yuz olamiz. Ha. Telefon nomer aka. 93lik Aha. 218 10 83. Ushbu nomerga telefon qilsalar, yana ham batafsil ma'lumot olaveradi. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz yili necha aka buni? 2009. 2009. Yurganichi? Yurgani menimcha tablo almashgan shekilli 200 ming atrofi. Aha, kraskalari? Kraskasi 20-25% bor. Kaltagichi buni aka? Kaltagi yo'q. Orqada qisqasi menimcha shu eshigi bilan orqa kirelda bo'lsa kerak. Kaltaga? Ha. Qolgan joyi soqqa o'xshayapti. Unaqa strashli emas-ku. Yo'q, yo'q, kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q, ha? Kraskasini aytyapsiz. Yo'q, kraskani aytyapman. Ha, kaltagi yo'q akalar. Prosta kraskasini aytyapti. Ichki salonlari. MX Presto yetim degani. Ha. Gidrolika yo'q bunda. Konditsioner yo'q. Patolog O'zbekchasiga aytishadi, yetim. Кожаный salon ekan. Bu ortidan ko'rishlari mana akalar. O'ng tarafdan ko'rinishlar. Endi bunga qancha so'rayapsiz? Qisqasi 2200 so'rayapmiz, naqdda 18 bo'lsa beraveramiz. 1800 ga berib yuboramiz. Beraveramiz. Variantga ham kelishsa bo'ladi. Yo'q, yo'q, naqd pul kerak. Faqat naqd pul. Barter banklar Yo'q, yo'q, unaqa. Bank qo'laveradi, Bank xohlagan qo'li. Biz o'tgan bizni shu 1800 pul bersin, xohlagan qilaversin, kelganini qilib beramiz. Xohlasa o'tkazib olsin. Qayerdagi mashinamiz endi? Mashina xudo xohlasa paytog'dagi. Izboskan paytog'lik ekan. Aha. Telefon nomer. 88lik Aha. 835 Aha. 51 91. Ushbu Soat nomerlarga 8 dan keyin bersa qilishmasin. O'zbekiston vaqti bilan soat 8 dan. 8 gacha telefon qilaverasizlar akalar.